Damas aka. O, yuring, magazinga kiraylik. Nima qilamiz magazinda? Manga shirinliklar, chipsi olib bering yo. Pulim yo'q. Jinnimisan? Siz meni yaxshi ko'rmaysiz. Meni sevmaysiz. Ha, mayli. Yur, olib beraman. Oy, mana buni oling. Buni ham. Voy, to'xta. Bu magazinni sotib olma. Buncha narsa. Men kreditga kirdim-ku. Shirinlik baxt olib keladi. Menga qarz olib keldi. Damas aka, a. Endi menga iPhone 17 olib bering. Sani toning joyidami? Menda unaqa pul yo'q. Demak, oh, siz meni sevmaysiz. Bor-e. Sevgingayam qo'ydimi, manga iPhone deysan-a?